Kecha Toshkentda ko'p qavatli uylarning podvalida yashab kelayotgan oila haqida ma'lumot berilgan edi. Aytishlaricha, qo'lida 3 oylik chaqalog'i bilan ko'chada qolgan ona yordamga muhtoj edi. Video tarqalgach, Effect.uz muxbirlari jurnalistik surishtiruv o'tkazib, Yangi Choshtepa hududidagi Uzar ko'chasiga borishdi. Bu joyga senatorlar Oliy Majlis Senati sud huquq masalalari va korrupsiyaga qarshi kurashish qo'mitasi raisi Botir Matmuratov va Senatning xotin-qizlar va gender tengligi masalalari qo'mitasi raisi o'rinbosari Nosirbek Abdullaxanov kelib, holatni o'z ko'zi bilan ko'rdi va nochor qolgan oilani vaqtinchalik uyga ko'chirishdi. Va shuningdek, aynan shu holatga tegishli ma'lumotlar video davomida. Qopmada masala hal bugungacha o'z mahallada so'raylik, bu kishi bilmaydi. Siz birinchi marta ko'rishingizmi bularni? Yo'q, tanimayman, ko'rganman, yaxshi bilaman. Hech qanaqa yondashuv qilmadingizmi, aka? Ko'rdingiz, kimga aytdingiz? Hokimiyatlarga aytilgan, o'zlari murojaat qilishgan ekan, borib ko'rishgan. Nima yordam berdi? Zamonimizdan hokimiyatga siz markazda bir uchastka bo'lsiz, to'g'rimi Abror aka? Ha, qarang, yig'layapti. U qonuniy hujjatlari, qonuniy murojaatlar, ular ko'rib chiqish tartibi bor o'zini davlat o'tkazdi. Endi o'sha narsa buguncha shu yerda mana so'radim men kelishdan oldin. Nechtadan bo'sh xonadonlar turibdi? O'shani bittasini Damkomdan olib, mashinasini. Buda hech kim bo'sh xonadon degani, demak, remont ham qilmagan egasi. Podvaldagi o'shangi joylab turib, hech bo'lmasa bir kishida suv, tualeti bor. Suv bo'lsa, mayli o'sha shvetchiga qancha yozib, bilaga birinchi haligi nima deydi? Murojaatni hal qilingunga davr. Bir yondashuv qilinsa bo'ladi, aka. Mana shu holat bo'yicha mana ijtimoiy tarmoqlarda biz ko'rib, biz kelib yondashamiz. Shu yerda mana mahalla raisi, 3 uchastka bo'ladi. Hech qanaqa yondashuv bo'lmaydi, podvolni suv bosib ketgan joyda yashayapti. Biz ko'rganimiz hozir. Agar bunga bir qanaqadir oldingi bir tarix bo'lsa, yo oldingi holati bo'lsa, siz aytsangizda shuni oydinlik kiritsak. Oldingi holati bular qizi bilan birga turgan. Bir xonali uyda deysiz. Bir xonali uyda. Ikkita bor. Nogiron qizi bor ekan. Nogiron farzandi bor. U ham aslida yashamoq. Bular ona bola, bular onalari. Bu kichkina qizlari, farzandi bor, mana chaqaloq ko'rdik, tanishdik. Endi bular masala chiqishamadi. Partiyada ularni prezident Miraman Shavkat Mirziyoyev nomidan berilgan. Hop, sovg'a qilib, hop, katta qizlariga. Bir xonali kvartira qiziga bergandi. Qizlari nogiron akam, qizlari uchun farzandi ham nogiron akam. Farzandi bilan nogiron emas, o'zi nogiron. O'zi nogiron. Qizingiz nogiron. Qizim nogiron. Degan odamnikida. Ular onalari. Ularni propiskasi seni oyingmi? Qayerda sen singlingmi? Sizga kelgan, sizga berilgan. Yo'q, yo'q. Singlingmi? A, bu qizim. Onam bo'larlar. Nega kelib, qo'limga pulim yetmadi. Chiqdiki mana 25-nolikka 20-chi yil chiqarib yuborishdi. Esda tutibman mana bor. Mana shirchalar ham chiqarib yuborishdi. Hali buzilgan uy bo'yicha, ha? Etta nima bo'yapti? Sotilgan. Birovga sotilgan, u inson xolamadi degan odam bo'lishi. Sotilgan edi egalari. Rahmat, yaxshimiz, yaxshimiz. Duolarman. Xo'p. Xo'p, yo'da. Mana shu domda qarang. Opa, Damkommisiz? Assalomu alaykum. Nasib, nasib. Endi bu yerdagi boshqa domlar bu o'zining egalari bor-da, buni vaqtincha hokimiyatdan kelgan ekan. Qanday qulanlar qanday hokimiyat? Nima qilmoqchi? Mana Mirzo Ulug'bek qoldimas, og'zim jo'q bo'lim. Ovozim yetmadi, to'ldi, burnim ham yopildi. Mirzo Ulug'bek hokimiyatidan kelishgan. O'rganishgan. Borib ularga katta Mirzo Ulug'bek posyolkasidan nimani berishgan? Bir xonali bir bitta qonun berishgan. Mana bu shunday bo'ldi. Bu yerda qachon buziladi bilmaymiz. Mayli, rozi bo'lgandik, yonida alkash chiqib, ichgan odam chiqib bo'lmadi. Men borib narsa olib kelganimcha bularni qo'rqitgan. Hozir bu uy bormi? Hozirgi kechagina 10-chida chiqara. Kecha borib tozalab kirmoq bugun bo'chishimiz kerak edi. Yo'da, sharoit og'ir. Ertaga yomon nimalar bor ekan? Mana shu odamlar yaxshimas ekan deb keyin kelishdi. Sharoit bo'lmaydi deb.
Mana xatlarimiz hammasi subsidiya asosida. Mana shu yerdan bitta bolani yubordim. Birga borib o'rganib. Qanday boshqa vaqt bor? Ayting. Hokimiyat tomonidan qanday yordam beramsiz? Hokimiyat tomonidan. Bo'sh munitsipalni jilo bo'lsa, mana ko'p hokimiyatda spiskalari bor, o'sha munitsipalni jilolar bor. Ular mana oyiga 300 ming to'laydigan munitsipalni jilolar bor. Zaten maçta municipal jölele var. Çinatdaki, Kabmin'deki var. O şeylerle bunların zahsiyeti kısa buladı. Buladı mı? Buladı. Bir de masal olan kim ruhsat verirdi? Ha? Kim ruhsat verirdi? Hakim, rayon. Hakim, keçi yangi hakim mi? Keçi yangi hakim ruhsat verirdi. Dilobar. Dilobar efendim, bana şu tam komman dediniz ha? O gandır uyuyor, lakin turma gandırları bor. Bittesini padvaldan koru. Bittesini işigini açıyor. O kırı padvaldan koru. Böyle bana kara yapma, bunlar bir bitme gandır. Ya böyle iki kanalıyla, bir kanalıyla yoktur. Şuna haz gandım ahırıya çayıp olay. Bitme gandı uyuyor, hali küçük yetme gandı, küçük yeme gandı uyuyor. Bittesini açıyor bana reis. Mana 47 ta chiqdi. Yo, mana qadam bor, kompaniya chiqarib chiqarib, mana bor. Shaxsiy mulk hisoblanadi. Men tushunyapman, podvalga tushib, joylab, shuni sharoit qilgandan ko'ra o'shani egasini tanisiz-ku? Misol, remont qilmagan uyini. Misol, bu birinchi yo'l. Birinchi yo'l. Bu odamga beravering demayapmiz. Sizga haq-huquqingiz borligi to'g'risida ham gap bo'lmayapti. Yer odam edi yondashuv to'g'risida. Odam edi. Telefon qilib, yaxshimisiz? Men damkom, men tanidim Dilobar opa desa, aytsangiz, shu bitta masalasi bor ayol bor edi, masalasi ko'chyapti bir tomonga, murojaatlarni qildi, murojaatlarni ko'rib chiqquncha, shu siznikida hech nima remontingiz ham yo'q, podvalda yashayapti, gilami bor, to'rtta ko'rpasi bor ekan, chiqib tursa mayli, hech bo'lmasa shu tuvaletdan foydalanib tursa bo'ladi-ku degan joyini qildingizmi? Tuvaletda. Qarang, men gapirib olay hozir. Men bu yerda mana 1 yil bo'lgan bo'lsa kelgan o'zingizga. Avvalambor rahmat prezidentimiz shunchalik sharoitlar qilib, shu domlarni qo'ygan kelganingizdan biri mana shunday to'g'rilik bor, boshqasini qarayotmiz. Odamgarchilik sifatida mana shunda mana mamo opam bilan biz mana shu qancha odam bo'lsa shularni tekshirib, o'sha hali aytganingizdek kim qiynalgan, kim boquvchisini yo'qotgan, mana bitta menda ham bordi, invalidlarim bor, yotuvli kasal, og'ir juda ham. Bular ham mana kelishganda qiynalishgan. Mana endi hoz bolali bo'lib undan ham endi murosa madora deydi. Oilada har bir oilada janjal ham bo'ladi. Muammosiz odam o'zi yo'q dunyoda. O'shanga o'sha chiqib ketishni boshqa qilishdi-da, bularga yordam bo'lsin. U yoqqa bu yoqqa mana deputatimiz bor, o'zimizdan okrugimiz bo'yicha o'shalarga murojaat berdi. Yondashdi. Bu yoqda mana men o'zim senatda ham Botirjon yordam berdilar, qo'llaridan kelgancha-da gaplashdi. Hali aytganingizdek odamlar bor. Telefon qilib gaplashsam, opa, uzr, men qo'ya olmayman, o'zimiz ko'chamiz, yo'q bo'lmasam sinim bor, ukam bor deyishdi. Ko'p, lekin pulga qo'yishadi, masalan. Bol bitta mana mana shu ko'p nima qilmaylik mavzuni bunga bordi bunga bordi qilmay masalan oydan qil yashaylikda pulga qo'yadigani bormi bor endi pulga qo'yadigan bor ikki xonali bormi oylik qo'yadigan mana bular ikki bor mana shu 90 dollar mana shu masalani hal buguncha biz mana biz senat tomonidan hal buguncha hozir bugungi kunda ana shu oy xotinni joylangan o'sha oyga ma'qullayman demasini joylangdan shu sharoit turib tursa qolgan masalasini yondashib murojaatini ko'rib chiqish murojaatni tartib bilan ko'rishishi boshqasini hal qilib bir ijobiy hal qilish xudo xohlasa harakat qilamiz podvaldan hoziroq o'chiring men hoziroq sizga o'sha o'zimman to'lovni qilaman da yangi odamni nomerini olib chiqingmi yo'q u kerak emas menga u bilan siz o'zingiz mas'ulsiz iltimos sizdan. Mana opa podvalda mash kichkina bolachasini hurmatli. Shu shu bilan chaqqaloqlar. Podvalda shunday narsasini olib chiqsa, o'sha bergan kvartirangizni o'zim nimasini beraman sizga. Bir oy ichida biz, bir oy ichida opa. Xudo xohlasa, ijobiy qilib, qonun doirasida. Biz o'zimiz vakolatimiz doirasida chiroyli qilib beramiz. Mayli, baraka topdingiz. Bizning qo'shnimiz, bular ham o'sha aytayotgan odamimiz, chaqirib telefonda aytadilar, gaplashib. Mana nima qilib beramiz. Qiling, men sizga hozir nima qilib. Bo'ldi, omay turinglar bolalar. 1 minut o'tmoq. Keyin suv toshdi mana mana shu suv toshganidan keyin naryoda ko'rsanglar bo'ladi. Buni qo'shnilar rahmat kelib olib chiqib ketdi. Birinchi bo'lib damkomimiz Dilobar opa chiqib ketdilar. Ularni bir ikki kun turdik. Keyin Shohsaparnikida Shahnozadan hozir mana 14-10 da turadigan Mahfuz opa yordam beryaptilar. Shu bir oy ichida men yagona darsiga murojaat qildim. Xalq qabulxonasiga, Mirzo Ulug'bekka
keyin 12-11 ga telefon qildim, 10:07 ga qildim, 1000 ga telefon qildim. Prezidentimiz nomiga iltimosnoma bilan jo'natdim, xatlarni, rasmini ham jo'natdim. Hech qachon anaqa bo'lmadi, javob kelmadi. Subsidiya asosida kredit olinsin dedi. Mani sharoitim yo'q hozir kredit to'lashga deb tushuntirdim. Oxir oqibat mana qo'shnimiz Dilobor aka mani vizaga oldilar, gapirib turdim. Sponsor topish maqsadida. Balkim yordam beradi, bu odam chiqib qolar dedilar. Men gapirdim, videoga oldilar, o'rtalar deb jo'natdilar. Bu video emas, boshqa video. O'shani Iskandar aka bor ekanlar, deputatimiz, o'rin bosarlari Ahrorga ko'rgan ekanlar. Ular keldilar, sharoitimizni o'rganib ketdilar. O'pishamiz dispanserdan tekshirishdi. Haqiqatda 2007-yildan ro'yxatda turib turishi mashinaga bo'lganini bildilar. Prezidentimizning qarori bor ekan, men uncha yaxshi bilmayman. 21-chi qanaqa qarorlar bo'ldi, unga ko'ra o'pishamiz alohida o'zini xonasi bo'lishi kerak ekan. Tinchlik, tinch joyda yashash kerak ekan. U Ahror deputatimiz tushuntirdiki, u sal dokumentlarni o'zi bolam bilan haqqim yo'q ekan o'pisham bilan. Ketib boram yig'laydi, turadi, boshqa qiladi, o'pisham tinchligini buzadi bolam. Shuni Ahrorga yordam berdilar, rahmat katta-katon. O'zlarini nomlaridan ham yozdilar, butlarni sharoitni o'rganib, Mirzo-Ulug'ga hokimiyatiga jo'natdilar xat. Ular ko'rib chiqishdi, keyin mana shu Mirzo-Ulug'da, Ulug'bek posyolkida Rabiya xonim 1-8 xonada kommunal uylaridan xona bor dedilar. Bu yerdan olib ketishdi. Xona 3 xona, kommunal o'xshaganini o'xshatmadi, o'zingiz bilasiz. Qamalganlar bor deb aytildi, lekin men bunchalikni bilmadim to'g'risi. Uy-joy bo'limidagi Qodir aka aytdilar, lekin menga yozib berasiz, bu buziladigan uylar bilan men sizga o'rdiram, propiskani qo'yolmayman dedilar. Qo'l yozma qilib, bildirga qilib yozib berasiz dedilar. Yozib berdik. Mana 10 avgustda bizga xat jo'natishdi. Hokimiyat, Mirzo-Ulug'bek hokimiyatida menga o'sha Robiya xonim 1-8 xonani vaqtinchalik qilishga ruxsat berilyapti degan qog'oz oldik. Keyin men biroz rais buvamiz mulkchi bilan gaplashib berdilar, elektrik dedilar. Yuring, men sizga elektriklaringizni qilib beraman deb yubordilar. Bizni sifirsiz deb man narsani oldik, o'tni yig'ishtirgani ketdi. Oyim ikkalaligi ketishdi, man to'qqa narsa olganim. Shu orada mana man huzurda ishlamiz, xonani tozalayotgan qo'limda bolam bor. 55-60 yoshlarni ketishi kelib, to'g'ri yopishman bilan boshqacha gap gapirdida. Keyin qo'ni qo'shnimiz o'sha yerda obodonlashtirishni kelgan odamlar bor ekan. Ular aytishdi, opa, ehtiyot bo'ling, bu to'g'ri nabor. Ichkiliklarni man o'zim ko'rdim, ishib olib yurganlarni, qamalganlarni. Keyin o'shani bilgandan keyin Mirzo-Ulug'bekda o'sha uy joy bo'limida ishlaydigan Qodir akaga telefon qildim. Qodir aka iltimos dedim, mani boshqa ofisga bering dedim. O'zim ham yashamayman, akam yo'q, odam yo'q, erim yo'q yonimda oladigan dedim. Butun Xudo qo'rqsa bu narsa qilsachi dedim. Endi 12-ga murojaat qilganingizda 12 bir narsa keladi, xizmatlarni qo'llab o'tirmaydi dedim. Jon Qodir aka iltimos dedim. Hammam sizga shunaqa dedi, yo'q dedim. Bizlar 2004'dan beri o'sha ishsiz qolganimizdan beri Qorasuvda bo'lgan orqasidagi ofisda turganmiz. Degan Chinyon mahallasida tarakan chiqdi, o'sha yerda ham siz Visakovni kasalmiz degan ofisda bor. 5 yil biz ofisni ofisda yurganmiz dedi. Men o'zim qidirib, iltimos qilib so'rab yuraman, bo'sh xona topsam menga berasizmi desa, topgan taqdirda u men xaridorning uyidagi odamlarga, men sizga uni beraman dedi. Oxir oqibat shuncha joyga murojaat qildim, bo'lmadi, men sharoit menga to'g'ri kelmadi, to'g'risi. Yaxshi, rahmat katta. Uzoqli qildi, ham kontingent tuzilma dedi, mani erkak kishimiz, ikkalamiz ayol kishimiz. O'shandan rad javobini berdim, oxiri siz videoni chiqarishga majbur bo'ldim. To'g'ri, o'tda bir oy yashading deb gapirilyapti, 3-4 kun yashadik, suv toshgandan keyin qo'ni qo'shni o'zini uyiga olib chiqib ketdi. Endi to'g'ri shuni bir oy oldin ko'chirgan, 12 iyul kuni ko'chirgan. Biz u yoqqa yozib, bu yoqqa yozib, balkim bo'lib qolar degan maqsadda kutdik, sabr qildik. Oxiri chiqqandan bo'lmagandan keyin mana kechagi kunda biz o'sha videoni qo'yishga majbur bo'ldim. Lekin bir oy oldin bu narsalaringizni chiqarganingizdan bu yerda yashamagansiz. Yo'q, 3-4 kun yashadik. Suv toshib ketgandan keyin qo'ni qo'shni damkom bilan ham guvohlar. Rais buva rahmatli o'tib ketdilar, o'sha payt boshqa edi rais buva. Rais buva ham guvohlar. Bitta qo'shni olib chiqib ketdi, ikkinchi qo'shni olib chiqib ketdi. Bavram bilasiz, o'zi shunasi bir xonali er xotin bolalari bor. Bizga ham xijolat bo'ldi. Keyin kunduz kuni bu yoqqa tushib turamiz dedi, kechasi faqat
اونو که میکرده یاد قصه بلدم آخر من اون تا بینچدم اون ایچ خانم جانت را دیگه محفوظه که یاردم برو آسل داره که دستم بولم بیان ترشکه که چسته بیاد بیاد مسئله میگه باشقه گه یاردم برو شبکرم کندوزه لیکن بیاده پدا آرده کندوزه کچه گه چکرم این بابرم بولی یه غلیده باشقه قلاده برو میان تینچنه بزمیده بیرون من این هسته که رئیس بوالل بلایم گو آخلم keldi sizga o'sha bir oylik vaqtincha muammolaringiz hal bo'lgunga qadar bir oylik uyi pulim to'lab ketishdi. Xudo xohlasa bir yaxshi natija kutamiz. Biz ham oxirgacha yoritib berishga harakat qilamiz shuna. Jarayonlar qanaqa kechadi? Rahmat ketaman. Oxiri nima bo'ladi? Men hozir qo'rqib qolganim, hozir issiqman deb o'zingiz ko'rasiz, zahchar bor, biroq hava aylanmaydi. Ular xudo ko'rsmasin, tuberkuloz bo'lib qolsa, men o'zi buni qiyin tug'ilgan. Depska qog'ozimiz ham bor. 2 kilo 750 tug'ilgan, boshda gematomasi, asfiksiyasi bo'lgan, intratravenous pnevmoniya. Biz 12 kun bolnitsada yotganmiz tug'ilishidan. Xudoga shukr, Allohga shukr, yaxshi qoldim. Hozirgi paytda sudrizni sindromi bor, sirkulyatsiya davleniyasi bor. Neuropatologni ro'yxatda turamiz, albatta. Qo'rqqanim men sentyabrga yotdi, sovuq tushadi, yomg'ir yog'adi, maqaqqa boraman deb qo'rqdim. 5-chi joyga murojaat qilganda donali, donalash bizni chiqardi. Bola esa otasi dedanki umuman xabar olmagan, Hindistonda bo'lgan. Nima o'sha qaynonangiz sabab bo'lganmi endi? Chiqishtirmadilar, yo'qilmadilar endi boshqa davlatda odamni baribir ham chiqishtirmaganlar bo'ldi sabab. Labbay deb javob bergan birinchi mana senat keldi-ku, birinchi. Demak, senat ishi bu. Mana tarzi kamoblan bizga berayotgan darslar, tarbiyalar. Biz labbay deb javob ijtimoiy tarmoqda boshqa narsalar bo'yicha mana yondashuvimiz. Biz shuni tarbiyalashyapmiz senat bilan. Shunday xonimda yashab bo'lmaydi bu sharoitda. Uni masalasini ko'ramiz. Mana buni hozirgi holatda aytingiz. U ko'chadan kelgan odam qizimga sal ola qarab tegajoqlik qilish harakat qilganini gapirdingiz. Buni hamma standartni hisobatga olib, mana bekorga o'zimani sud huquqi
qo'mita raisi Botir Joldasovich bekorga kelmadilar birga. Hammasini ana ichki ishlar bilan gaplashyaptilar, hammasini ishchil o'rganamiz. Chiroyli masalani. Siz hozir to'xtang. Hamma narsani keling, kirishaylik-da, hamma narsani bosqichma-bosqich qilaylik. Mana hozir mana podvoldan bugungi kunda podvoldan normal uyga mana ko'chib chiqaylik, ha? Uyimizda lampalami bormi hech bo'lmasa, ya'ni hozir harakat qilaman. Bo'ldi. Tashkillar chaqirdingizmi uy egasini? Hozir chaqiraman. Chaqiring. Ko'chiring shu bo'lmas, obedgacha, obedni bular normal uyda qilsin. O'sha bir oylik uyda qilsin. Qolgan masalani sizdan telefon, menga telefon qilib qo'ying. Xo'pmi? Mana nomerga telefon qiling, ismingiz kim? Aziza. Va Aziza ma'am. Mas chosh tepada keluvdingiz deng, men o'zim tanib olaman, qolgan masalani gaplashamiz. Rahmat. Ha? Hayr, hamma borasiz. Salom. Rahmat. Shu bo'yicha xabar olib bo'yicha nima deyish mumkin? Mana hammasini o'zingiz ko'rdingiz. Siz kelganda tushganingizda biz ham endi podvalga tushdik. Ahvol achinarli. Suv bosgan podvalda mana bu kishi ayoli, nabarasi, qizi bilan o'sha yerda istiqomat qilyapmiz deb aytishdi. Bu yerda o'zini ham bir xonali davlat rahbari tomonidan sovg'a tariqasida berilgan uylari bor ekan, lekin uyida nogiron katta qizlari bor ekan, o'zini farzandi. Shuni bular hammasi bu yerga kirish imkoni yo'qligini aytishdi. Ularga bir boshqa mavzudan vaqtincha yashab turish uchun joy berilganini aytishdi, lekin u joydagi atrof muhitdagi yashovchilar bu qizimizga, boshqaga sal Alloh qarash qilib bir boshqacha yondashuv qilganda xavfsirab u yerga bormasliklarini, u yerda qo'rqishayotganliklarini aytishdi. Hozirgi holat bo'yicha mana o'zingiz ko'rdingiz, bular asosiy maqsadlar bilan podvaldan ko'chirib bir yaxshi uy bilan mana bir oylik bo'lsa ham ta'minladik. U bir oy ichida kerakli hujjatlarni maslahat bilan qayerga nima qilish hammasini yondashuvini qilamizda. Qo'ldan kelgan hamma imkon darajasidagi qonun doirasidagi hamma yordam qilib bularga bir joy qilishga. Ijtimoiy tarmoqqa tarqalishdan oldin xabardor emasmidingiz? Yo'q. Ijtimoiy tarmoqqa men bundan ertalab xabar topdim. Ijtimoiy tarmoqda ko'rdimda, chunki bunaqa holatlar menga tanish. Men bunaqa holatlar bilan o'zim to'qnashib yurganim uchun bu qizimizni tushgan holati ham aniq menga tanishligi uchun yondashuv qilib darrov munosabat qildik. Sababi mana yangi O'zbekiston, yangi senatorlar. Biz oldin ishlagan senatda agar siz bilgan bo'lsangiz, oldingi senat bilan hozirgi senat farqi katta. Chunki senator deganda biz senator maktabimizdagi olyapmizmi? Mana biz olyapmiz senator tarbiyasi. Mana shu tarbiya shunaqa maktabda o'qidik, senator maktabida qisqa muddat ichida bo'lsa ham. Shunga munosabat. Hamma narsa uyda. Mana oddiy xalq dardi fikri bu demak asosiy eng katta hammamiz asosiy xalqimiz rozi qilinmasa. Shuning uchun biz mana shu ertalab ijtimoiy tarmoqda shuni ko'rganda Telegram kanalda ko'rdim. Endi qarang. Bular hozircha bir oylik uy bilan ta'minlanyapti. Vaqtinchalik. Vaqtinchalik kvartira. Mana mana shu yerda mavjud hozir so'radim. Nima bor bu yerda desam, bor. Arenda bo'sh turgan bo'lsa, yo'q, arenda. Bo'l, arenda bo'lsa ham beray. Buni o'qiboling. Mana o'ylantirayotgan ijtimoiy tarmoqda ko'rgan bo'lsa yozilgan. Hokimiyat bunga rad javobini bergan va yana endi propiskadan chiqishi bo'yicha endi mana shu yo'nalish bo'yicha mana shu yo'nalish bosqichma-bosqich qonun doirasida bilan murojaatni ko'rib chiqishni nazoratga olib hokimiyatda ham mana ichki ishlari ham joy ta'minoti ham mahalla oila vazirligimi qayerga daxldor joy bo'lsa hammasi bilan birgalikda muhokama qilib nazoratga olib ijobiy natijani qisqa muddatda xudo xohlasa qilamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar.